Aziz yurttaşlar, butun tana bo'ylab ming dardga davo Xitoy tabobati Kinoki samarali yopishtirgich davolovchi ta'sirga ega ichki organlar faoliyatini tartibga soladi. Teridagi muammolar bilan kurashadi. Organizmdan toksinlarni kamaytiradi va yo'q qiladi. Glikozidlar toksinlarni yo'q qilishga va metabolizmni tiklashga yordam beradi. Asab tizimini yaxshilaydi va davolaydi. Qon bosimini yaxshilaydi. Buyurtma berish uchun WhatsApp yoki Telegramdan yozing. Rossiya va Tojikiston bo'yicha bepul yetkazib berish xizmati bor.